Uka, bu nima bu, Shuhrat? Pul qo'yasanmi unda, uka? Nima qo'yasan bu? Ne gap bu? Men tushunmadim. Nima uchun qo'yibsan bu yerga? Sapmaga qo'yibmisan ekan buni? Og'a, qarang. Avo. Ichida telefon bor. Samsungmi? Yo'q. Xuddi shunday. Aha. Endi qarang, to'rttalik parol. Avo. Terasiz, agar omadingiz bo'lsa, ochilsa telefon sizda. Yaxshi. Nima sabab endi, misol uchun men keldimdan, Shuhrat, masalan, yanimga keldim, uka, buna kod deb berdim, buni sabablari bor axir. Here I come. Narsani klinik ekan odamni shartlari bordir. Xuddi shunday. Sizni nomingizdan boshqa подписчик lar keladimi? Avo. Xohlagan vrachga ko'rinadi. Konsultatsiya qilsa ham bo'ladi. Bularni yutish uchun ism familiyasini qog'ozchaga yozib barabanga tashlaydi. Obod og'a, Xorazm Guch deb yoziladi. Era, aha. Ha, shuni qatlab, o'zingiz qatlab, o'zingiz tashlaysiz. Aha. Shuning ichida ishtirokchi bo'lasiz. Avo. Va har 2 kunda mana shu sovg'alarni birdan o'ynaymiz. Ismi bilan raqami chiqsa, o'shanga telefon qilamiz. Xohlagan mana shu yerdagi подарка ni o'zi tanlab oladi bittasini. Kanda. O'zi tanlaydi. Odim chiqsa, Manga o'zim, meni odim chiqsa, telefon qildim Obod aka, sovg'a yutding desam, men aytaman, ochga deyman. Xohlasa AirPods, xohlasa katta naushniklardan. Bu seyfimiz nima uchun? Bu yerda faqat telefon o'ynaladi. Ha, bunda faqat telefon. Bunda faqat telefon. iPhone. Bunda ishtirok etganlar, bunda ishtirok etolmaydi. Kelasiz, to'lovni qilasiz, xuddi shunday to'rttalik son. Terasiz, omadingiz bo'lsa yutasiz telefon. To'xtar ekan. Ichida bormi telefon? Albatta. Mana bir omadingiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bilasan, Shuhrat, onalar yanglishmaydi. Onalar baribir, man birinchi o'g'ilman. Man bir sinab ko'ring qani, opam meni baxtli bo'lganmi, baxtsiz bo'lganmi? Tering. Ha, o'zimni yilimni men aytaman, yozaman, 84-yilga tug'ilganman. 13-martda. Qani, mana ko'ring, qani. Marhamat, ochildi. Tanlov bo'yicha. Mana shu ichidagi telefon sizga. O'rtoqlar, kelib omadingizni sinang. Mana подписчик larim yana varasida Love Med Center Shuhrat ukamga kelsangiz, o'zi hammasi batafsil tushuntiradi.